protoplazma nima fanda turli kashfiyotlar qilingan ayrim tabiat hodisalari laboratoriya sharoitlarida takrorlanmoqda ammo protoplazma takrorlab bo'lmaydigan yoki sun'iy ravishda qayta hosil bo'lmaydigan moddadir protoplazma barcha jonivorlar va o'simliklarning tirik qismidir barcha o'simlik va jonivor organizmlari hujayralardan tarkib topgan ayrim mavjudotlar jumladan odam tanasida millionlab hujayralar bor ammo boshqa bir mavjuddotlar masalan protozoa faqat bir hujayradan tarkib topgan kit odam va atirgul organizmi hujayrasida bir xil modda protoplazma bor hujayra protoplazmasi asosan ikki qismdan iborat markaziy zichroq qismi yadro ikkinchisi nisbatan yumshoq va suyuq qismi sitoplazma deb ataladi protoplazmaning tarkibi har xil har bir tirik organizm turi o'ziga xos protoplazma shakliga ega ammo bir organizmning o'zida ham turli hujayralar o'ziga xos protoplazma turlariga ega ammo tafovutlarga qaramasdan protoplazmaning 99% uglerod vodorod kislorod va azotdan shuningdek ayrim kimyoviy elementlarning qo'shimchalaridan tarkib topgan organizmga tushgan ovqat hazm bo'ladi yoki suyuqlikka aylanadi so'ngra hazm bo'lgan ovqatni protoplazma yutadi va ovqat uning tarkibiy qismiga aylanadi bunday jarayon assimilyatsiya deb ataladi qizig'i shundaki protoplazma bu jarayonda o'lik moddani tirik materialga ya'ni begona moddalarni o'ziga o'xshash moddaga aylantiradi protoplazma shuningdek o'simliklar yoki jonivorlar organizmida energiya yig'adi va uni ajratib chiqaradi u tashqi ta'sirga o'ta sezgir kuchli yorug'lik va issiqlikdan nobud bo'ladi kimyoviy elementlar uni tortishi yoki itarishi mumkin elektr toki uning fe'l atvoriga kuchli ta'sir ko'rsatadi ammo hali fanga protoplazma va uning faoliyati to'g'risida ko'p narsalar ma'lum emas